Assalamu alaikum. Mano ismim Karimova Malika ve man el yurtta umide stipendiyanti. King's College London'da doktorantura bosqichida ilmiy ishlarimni olib boraman. Top universitetlarni qidirishga harakat qildim. Aynan o'shanga King's College'da to'xtalib o'tdim, chunki King's College reytingi juda baland. Dunyo bo'ylab 33. o'rinda turadi va Angliya bo'ylab bu 5. o'rinda turadi. Agarda siz referensdan boshqa odamga referens bo'lsangiz, sizni qabul qilishi ancha oson kechadi. Professor sizni qabul qildi deylik, qabul qilinganingizdan keyin u professor sizga avvaldan aytadi, IELTS topshirishingiz kerak deydi. IELTS eng kamida 6.5 bo'lish kerak. Har bitta bosqichdan 6.5 dan kam emas va o'rtachasi 7 bo'lish kerak. O'shanaqalardan hammasidan o'tsangiz, ular sizni tabriklaymiz, siz qabul qilindingiz. Assalomu alaykum. Mani ismim Karimova Malika va man el yurtta umidi stipendiyanti. King's College London'da doktorantura bosqichida ilmiy ishlarimni olib boraman. Man o'zim Toshkentni bitirganman va mutaxassisligim teri kasalliklari va bu yerda London'da odam mikrobiomi va o'sha teri kasalliklarida uchraydigan odam mikrobiomini o'rni va bugun man sizlar uchun King's College turisida va umuman Angliyada o'qish jarayoni va yaxshi va yomon tomonlari to'g'risida ma'lumot berishga harakat qilaman. Endi grantni yutib olganingizdan keyin mana men el yurti grantini yutib olganman. Birinchi o'sha bitta bosqichlardan biri bu o'sha universitetdan offer olib kelish, universitetdan acceptance o'sha sizni qabul qilish to'g'risida xat olib kelish. Endi PhD bosqichiga to'xtalsak, PhD ga men bu menimcha eng murakkabroq masala, chunki o'sha acceptance letter olish uchun siz o'zingiz uchun supervisor topishingiz kerak. Xohlagan universitet izde. O'sha universitetda supervisor topish bu ozgina qiyin masala emas, lekin ozgina harakatingiz kerak bo'ladi, chunki odatda bu supervisorlarni siz tanimaysiz, to'g'rima-to'g'ri chiqishingiz mumkin, lekin har doim ham hamma javob bermaydi va sizda vaqt bo'lishi kerak, o'shalarga yozib, перепискада qanaqadir ularni ishontirishingiz kerak, что siz PhD ga loyiqsiz, PhD qila olasiz va 4 yil ichida siz PhD'ingizni bitirasiz. O'sha xullas, professor sizga ishonish kerak, chunki ishonmasa bu professor siz bilan ishlamaydi. O'shanga chet eldagi studentlarga bu ozgina murakkabroq masala, chunki odatda mana o'zbekistonliklar ular o'ylaydiki, bizda professorlar yo'q, qayerdan topaman, nima deyman, lekin o'shanda ham men doim tavsiya qilaman, o'sha saytlarda yoki qanaqadir boshqa davlatlarda professorlaringlar yoki tanishlaringlar bo'lsa, o'shalarga chiqib murojaat qilib, ularni tanishlari bo'lishi mumkin. O'sha agarda siz referensdan boshqa odamga referens bo'lsangiz, sizni qabul qilishi ancha oson kechadi. Agarda hech kim sizga professorlardan to'g'rima-to'g'ri xatlaringizga javob bermasa, tushkunlikka tushmanglar. Men ikkinchi bosqich bu o'sha tanish, sizni bilgan chet elda yashagan professorlarga yoki doktorlarga murojaat qilib, odamini topish. Misol, menda qanaqa bo'lgan? Men bolnitsada Toshkentda bitta guruh kam uchraydigan ter kasalliklar bo'yicha ishlagan bo'lgan madiliniyada va juda qiziqqanman shu temaga. I men bu narsa qiziqsham juda katta ahamiyatga ega, chunki professorni topdingiz deylikam, o'sha professor sizni ish olib boradigan yoki qiziqtiradigan temaga yaqin bo'lish kerak. Chunki misol siz qanaqadir etiklik husnbuzar terda kasalligiga qiziqayotgan bo'lsangiz, siz professorni onkologiya bo'yicha topdingiz deylik, murojaat qilganingizda mana qiziqishlarim bunaqa, iltimos meni oling desiz, olinishingiz juda qiyin masala, chunki bu professor umuman boshqa yo'nalish bo'yicha ish olib boradi. Albatta u o'sha PhD studenti, u ishlagan ishi ustida izlanishi yoki qanaqadir bilim bo'lishi
odatda shart. O'shanga ikkinchi masala bu professorni tanladingizmi? O'sha statyalarni o'qib chiqing professorlarni. Nimaga bu professor qiziqadi? Qanaqa temalarni o'rgangan? Nima statyalar chiqargan? Yoki o'sha holda agar sizga o'sha muammo qiziq bo'lsa, keyinchalik xatingizni shunaqa tuzingki, men shunaqa palonchi-palonchiman, men shu kasalliklarga qiziqaman, men shunaqa kasallarni olib boraman, keyinchalik men shu kasallarni davolash yo'lini topishga qiziqaman, o'shanga aynan sizga chiqdim degan yo'nalishda xat tuzilish kerak. O'shanda sizni imkoniyatingiz ko'proq bo'ladi o'sha professor sizga javob yozishi. Keyinchalik o'sha professor sizni qabul qildi deylik. Qabul qilinganingizdan keyin u professor sizga avvaldan aytadi, IELTS topshirishingiz kerak deydi. IELTS eng kamida 6.5 bo'lishi kerak. Har bitta bosqichdan 6.5 dan kam emas va o'rtachasi 7 bo'lishi kerak. IELTS topshirganingizdan keyin sizga intervyu belgilanadi. O'sha intervyu yuda sizni professoringiz yana ikkita professor yoki o'sha universitetda ishlaydigan ilmiy izlanuvchi bo'ladi va o'sha intervyuda sizga kasallik bo'yicha yoki sizni qiziqtirgan PhD mavzu bo'yicha to'liq savol beradi va sizni o'rganib chiqadi. Siz shu PhD bo'lishingizga yoki o'zingizni qanaqadir fazilatlaringiz o'sha ish bo'yicha uzoq payt oborish va yarim yo'lda tashab ketmaslik fazilatlari sizda bormi yo'qmi? O'shanaqalardan hammasidan o'tsangiz, ular sizni tabriklaymiz, siz qabul qilindingiz deb universitetdan уже acceptance letter yuboriladi. Bu letter keyinchalik fondga yoki o'sha sponsorga olib boriladi va keyinchalik уже rasmiy tomonlar boshlanadi. Endi kelajakda O'zbekistonga qaytib borganimda fikrlarim ko'p, nima qilmoqchiman, nima xohlayman qilishi. Lekin bitta fikrimni aytaman, bu noodatiy fikr. Bu aynan hozirgi qiladigan ishim bilan bog'liq. Bu Toshkentni tashqaridan aynan imkoniyati bo'lmagan bolalar uchun menga o'xshagan PhD-larni chet eldan kelgan PhD-larni to'plab o'sha bolalarga imkoniyat berish va shu kelajakda bizga o'xshab umid qilishga, orzu qilishga, o'sha bolalarda o'sha orzularni uyg'otish va aynan shu bolalar keyinchalik shu bolalarga qarab ulardan o'rni olsin, o'rgansin va boshqa hayotni ko'rsin, boshqa fikrlarni ko'rsin va shunga qarab intilsa, bu kichkina fikrlarimdan biri deb o'ylayman va bilmadim qatdan bu fikr kelgan yoshligimdan o'sha nimagadir daje doktor bo'ladigan paytimda o'qiyotgan paytim ayamga aytib yurardim, ayam men bolalar uchun priyut ochaman. Qanaqadir mana shu menda mana shunaqa tuyg'u bo'lgan va mana shu hayot o'tib ketyapti. Doim mana shu fikri meni orqaga qaratib turadi. Ayamga aytganimda, doim aytganimda, nima qilasan hozir PhD, nima qilasan hozir boshqa, san doktor, unaqa unaqa deydi. Lekin hozir mana Angliyaga kelib, King's College'ga kelib PhD qilmana qilma, lekin baribir o'sha tarafga qarab turibman. Senga o'ylaymanki, mana Toshkentga borganimda o'shanaqa narsalar qilishga imkoniyat tug'ilsa, menda bo'lsa, menimcha o'sha bolalikda orzu, umid, niyatlarimga o'sha bitta galochka bo'lardi deb o'ylayman. Qaysi universitetlarga topshirganligimga kelsa, aytib o'tdim, juda ko'p xat yozganman. Menimcha 100 tacha universitetlarga xat jo'natganman har xil dunyoda. Keyinchalik mana reference va tavsiya bilan birinchi Edinburgh universitetiga topshirganman, keyin Nottingham University, keyin Manchester University, keyinchalik Imperial College, oxirida King's College Londonga oxiri offer
letter kelgan. Endi nimaga ko'pchilik o'xshamagan? Chunki aytganimdek, sizni ilmiy ishingiz o'sha Toshkentda olib borgan ishingiz shu tanlagan universitetingizga mos tushishi kerak. Agarda o'sha ilmiy ishingiz yoki sizni qiziqtirgan narsalar o'sha universitetda yo'q bo'lsa, siz qabul bo'lishingiz protsentlari kamayib borib, toki umuman javob olmasligingiz haqida umuman hech qanaqa xat kelmaydi, hech narsa kelmaydi, uzoq kutib o'tirishingiz mumkin. O'shanga yaxshilab o'ylab turib, qaysi universitet nima sizni qiziqtiradi, qaysi professor, yaxshi yomon taraflari, o'shanga qarab keyin xat yoziladi va o'sha universitet yoki professorga to'g'rimi-to'g'ri chiqiladi. Endi men dunyoning eng zo'r universitetlarida uje tajribam bo'lgan uchun men o'zim uchun albatta yaxshi top universitetlarni qidirishga harakat qildim. Aynan o'shanga King's College'da to'xtalib o'tdim, chunki King's College reytingi juda baland, dunyo bo'ylab 33-o'rinda turadi va Angliya bo'ylab u 5-o'rinda turadi. O'sha Angliya yoki dunyoning eng zo'r universitetlaridan biri. Va albatta zo'r universitetda tanlashi bu degani zo'r ilmiy ish olib borish. Chunki zo'r universitetlarda eng asosiy narsa bu zo'r jihozlanish va zo'r ilmiy tajriba orttirish uchun apparaturalar, analizlar va eng zo'r dunyoda olib boriladigan metodlar, uslublar qo'llanadi. O'shanga o'shanaqa joylarga topshirsangiz, birinchidan bu universitetlardan Nobel mukofotini oladigan olimlar chiqadi, ikkinchidan siz ham o'sha odamlar bilan birga turib ilmiy ishingizni qilishingiz bu o'zingiz uchun bu juda katta yutuq deb o'ylayman, juda katta faxr. Boshqalar uchun qilmasangiz ham o'zingiz uchun bu men o'ylaymanki orzuga to'g'ri keladigan universitet deb o'ylayman.